yo'nalish sohasida, ya'ni nazorat qilishning hozirgi kunda zamonaviy bir multidistsiplinar ko'rinishdagi bir sohasi hisoblanadi. Ya'ni multidistsiplinar sohasi deganimizda tadqiqot olib borish uchun, ya'ni o'sha siz foydalanuvchi o'quvchilarga biror bir nazoratni tashkil etish uchun asosiy baholash va natijalarni talqin qilish uchun ishlatiladigan bu tadqiqot yo'nalishi hisoblanadi. Ana shu tadqiqot yo'nalishidagi masalan pedagogik yo'nalishdagi tadqiqot ishlarini olib borishda har bir baholash jarayonini turli xil nazorat qilish turlari bor. Ana shu turli xil nazorat qilish turlari demak har bir sohada har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Masalan, deylik pedagogika sohasida turli xil yoki bo'lmasa meditsina sohasida boshqacharoq, amaliy holatda bo'lishi mumkin yoki boshqa nima holat. Shuning uchun ham o'sha psixologiya, kadrlar tayyorlash, tibbiyot, sotsiologiya va boshqa sohalarda bu jarayon muhim o'rin tutadi. Testologiyani tadqiqot sifatida olib borish. Endi testologiya bu shaxsning qobiliyatini, shaxsning bilimini, ko'nikmalarini, umuman olganda kompetensiyasini, ya'ni layoqati qanday ekanligini aniqlash uchun nazorat bir shakli sifatida ham ishlatilishi mumkin. Shuning uchun demak testologiya bu samaradorlikni amalga oshiruvchi bir tizim sifatida ham qo'llaniladi. Xo'p, endi biz hozir testologiya haqida gapiryapmiz. Mana testologiya jarayonlarida har bir ta'lim muassasalari, bu maktab bo'ladimi, u oliy ta'lim bo'ladimi, u boshqa ta'lim muassasasi bo'ladimi, ularning demak kasbiy rivojlanishi uchun yoki hayotga tayyorlash uchun qanday bilim, ko'nikma, malakalarini demak egallashda shu beriladigan nazorat shakli sifatida biz o'sha testologik usullardan foydalanamiz. Bu testologiya biror bir yoki deylik shunaqa narsaki, bu o'lchov usuli ham emas, yoki nima, umumiy olganda o'sha darajalarni bilish uchun va qanday holatda amalga oshirish uchun va kelajakda biror bir biz o'shani bilimini, ko'nikmasini yoki nimasini aniqlab olganimizdan keyin qanday qaror qabul qilishimiz uchun ishlatiladigan jarayon ham. Shuning uchun ham qaror qabul qilish resurslarni demak siz o'sha yerda demak shuni baholashing uchun, shuni ko'nikmasini, malakasini oshirish uchun qandaydir vositalarni, qandaydir biron bir jarayonlarni tanlab olishim kerak degan demak asosiy vositani hisoblanish jarayonidir. Endi testologiyani tarixi haqida juda ko'p nima qilish mumkin. Bu testologiyaning tarixi avvalambor o'sha Xitoy imperatori xizmatchilarini yoki deylik o'sha joyda aniq davrda xos bo'lgan turli xil jarayonlar bor. Testologiyaning asosan qayerda bu ko'proq nima qilingan yoki deylik o'sha qadimda kimlar mana shular bilan shug'ullangan degan jarayonlar bor. Mana bu saytimizda shu jarayonlarga nima qilingan. Umumiy holatdagi tarix demak endi hozirgi kunda testologiyani, ya'ni bilim, nazorat yoki umuman jarayonlarni baholash uchun testologiyani yangi texnologiyalar asosida, ya'ni yangi texnologiyalar bilan rivojlantirish bugungi kunda davom etyapti. Bunday nimalarga nimalar kiradi? Mana hozir o'zimiz mana sohamiz bo'yicha kompyuter testlar. Hozirgi kompyuterga moslashgan holatdagi adaptiv testlar, ya'ni CAT deb ataladigan testlar keng qo'llanila boshladi. Bu testlar ya'ni turli xil bir javobga qarab keyingi savollarni moslashtirish uchun yoki bo'lmasa demak
onlayn testlash platformalarida bu jarayonlar ko'p uchraydigan holat bo'lyapti va bu testlarni masofadan turib o'qitish imkoniyati demak, ya'ni o'qitish va jarayonlarni baholash imkoniyatini oshirishga xizmat qiladi. Test topshiriqlarga qo'yiladigan qanday talablarni klaster orqali, qanday organizator orqali, ya'ni demak grafik organizatorlar orqali sizlar mana shu narsani to'ldirishlaringizni ko'rsatib berasizlar. Masalan, test topshiriqlarga qo'yiladigan talablar, qanday talablar bor va ularni nima orqali talab qo'yish mumkin? Birinchidan nima bo'lishi kerak? Talab. Topshiriqga qo'yiladigan talablar, test topshirig'iga. O'tilgan mavzular bo'yicha test qo'yish kerak birinchi o'rinda. Shu o'tilgan mavzular bo'yicha test qo'ysangiz, u qanday talabga javob berish kerak? Sodda, mazmunni o'zida ifodalagan, o'quvchi tushuna oladigan. Xo'p, tushuna oldik. Endi berilayotgan javoblarchi qanday bo'lishi kerak? O'sha to'liq javob berish kerakda, misol savolga to'liq tarzda javob berilishi kerak. Qisqa va demak, hozir ana shunday holatdagi siz mana test topshirig'iga qo'llanadigan topshiriqni hozir amaliy holatda qanday savollariga qo'yilgan bitta nimani, sizni vazifangiz, talabni u qanday yana amalga oshiriladi va qanday jarayonlarda o'tkaziladi va qanday qilib oxirgi natijaga erishiladi degan mana shu savollarga umumiy holatda javob topilishi kerak. O'sha qanday organizeri to'ldiriladi. Har bitta berilgan javobga qanday so'zini qo'yish kerak bo'ladi. Asosiy mavzuga qaratilgan bo'lishi, alohida va hokazo qanday nimasiga o'tib javob berishlari. Birinchi marta qo'llagan. Mana bu yerda har bitta savol va shu savollarga mos ravishda javoblar. Va undan keyin testologiya terminiga qanday ta'rif berilgan va hokazo